Tezkor ajoyib xushxabar. Benzin narxi arzonlashdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor xabar va yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'yib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Joriy yilning 18-noyabr kuni birja savdolarida AE80 markali avtomobil benzin narxi pasaydi. Savdoga qo'yilgan 4438.9 tonna AE80 markali benzin qo'yilgan bo'lsa, shundan 3339.7 tonna yoki 75% sotildi. Bu haqda Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi xabar berdi. Ko'rilgan amaliy tadbirlar natijasida 15-noyabrga nisbatan 18-noyabr kuni AE80 markali avtomobil benzinining o'rtacha sotilish narxlari 1 tonnasi 10 million 129 ming so'mdan 9 million 180.5 ming so'mgacha pasayib 9% arzonlashdi, deyiladi xabarda. Manba: Qalampir.uz.